Assalomu alaykum, qadrdonlarim. Mana hozir ko'rib turibsizlar, ovozim, eshitib turibsizlar qanchalik ovozim olinganini. Man laringit bo'ldim. Hozir manga aktivator apparatini protsedurasini taklif qilishdi. Hozir shuni qilib ko'rmoqchimiz. Qani, keyingi videoda kutib qolinglar, natijasini eshitasizlar. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Mana man so'z berganimdek, bu mana ikkinchi videom. Man o'tgan kuni aktivator bilan muolaja oldim. Manda laringit kuchli edi, bo'g'ilib qolgandim, ovozim yaxshi chiqmayotgandi. Bitta protseduradan keyin, 3 soat, 4 soatdan keyin mana ovozim ochildi. Shu bilan laringit mani bezovta qilgani yo'q va ayniqsa ilgari laringit bo'lsam.